وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aytadılar, kuşlarda Masjid-i Nabaviyda ekenler, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve bir nişte sahabeler aldıge bir tabut alıp gelinipti. Şimdi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabutunu açıp içinden kitaplar alıptılar. Kitaplar hul idiken, tabut içi de hem tınık su barakken bir karıççı balantlıydı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin mübarek ayakları topukları geçe suda durardı. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kitaplarını alıp atıp, bu Abu Ubayda ibn Jarrohning kitoblari dedilar. Shu tushni ko'rganimda homilador edim, keyin qiz farzandlik bo'ldim debdilar. Demak, bu ancha yil avval ko'rilgan tush ekan. Ya'ni kecha bugun mana Abu Ubayda haqida bayonotlar ko'payib qolgandan keyin ko'rilgan tush emas. Buning ichki sababi bu hozirgi Abu Ubaydaga bog'lanmaydi bu tush demak. Shuningdek, qiziga ham ayol kishini bu qiziga ham taalluqli deb o'ylamayman bu tushdi. Umuman u kishiga taalluqli emas, o'zi ummatga taalluqli tush bu. Masjid Nabaviy Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va sahobalarni oldiga tobut olib kelinyapti. Tobut nima tushda? Qur'onda aytilingan bu aslida. Inna ayata mulkihi ayatiyakumut tabutu fihi sakinatun min robbikum va baqiyatun mimma taraka alu Musa va alu Harun tahmiluhu al-malaika. إن في ذلك لآيات لكم إن كنتم مؤمنين. Tolut qissasida keladi. Bani Isroil xuddiki hozir bizda ahvolimizga o'xshab bir boshlig'i yo'q, tentirab yurgan paytda Allohdan bir podshoh so'rashadi. Shunda o'sha zamonda ularda payg'ambarga Alloh vahiy qiladi. Alloh sizlarga bir odamni, Tolutni podshoh qilib beradi deydi. Uni podshoh bo'lishining alomati, ya'ni undan avval keladigan bir bashoratlar, sizlarga bitta tobut keladi. Haqiqiy, ya'ni o'ngida o'sha tobutda Musa va Harun alayhissalomdan qolgan narsalar bo'ladi. Sakinat bo'ladi yana deyilgan. Ya'ni Tavrotni qoldiqlari, Musa alayhissalomning asolari, shunga o'xshagan narsalar bo'lgan deyilgan. Maloikalar ko'tarib keladi uni. Agar mu'min bo'lsanglar, mana shunda sizlarga ochiq alomat bor degan. Shundan olinadiki, tushda tobut kelishi xususan mana shunaqangi bir ummatga taalluqli tush ko'rilgan paytda, mana Rasululloh, sahobalar, Madina ko'rilyapti-ku. Bu ummat masalalarida bular hammasi, ya'ni bu xususan hozirgi kunda mana biz o'sha Bani Isroilga o'xshab bir beboshlik intirab yurgan paytimizda ko'rilayotgani, inshaalloh Bani Isroilga tobut kelganligi Toluddan avval tobut kelgan alomat bo'lib, shunga o'xshab bizni ummatga ham ummatni boshlig'i kelayotganligiga alomat bu. Rasulullohni oldiga olib kelinayotganligi, sahobalarni oldiga olib kelinayotganligi, bu Madinada bo'layotganligi, bu voqealar katta ehtimol bilan Mahdiyga alomat bo'ladi. Chunki Mahdiy Madinadan Makkaga chiqadi, ya'ni. Keyin tobutni ichidagi mana kitoblar ham, bu ilm ma'rifat bilamiz, kitoblar mana o'sha Qur'onda aytilgan tobutdagi Musa va Harun alayhissalomdan qolgan osori atiqalar, sakinat, bu ham ilm bo'lgan, ya'ni kitoblar bo'lgan deyilgan. Tavrot bo'lgan, ya'ni. Ilmlik inson bo'lishligiga dalil bo'lib chiqayotgan o'sha xalifani, tabiiyki agar Mahdiy bo'lsa ummatda eng ilmli insoni bo'ladi o'zining zamonasida. Endi kitoblar nima uchun hul holda ko'rilyapti? Rasulullohning oyoqlari ham to'polargacha hul bo'lib suvga botiribdi, tiniq suv deyilgani. Bu kitoblardagi ilmlarda tirik ilm, yangilik ilmlari ekanligiga ishora. Ya'ni bilamizki, ummat ichida ilm ko'pincha kitoblarda qolib ketgan hozir. Ya'ni tashqariga chiqmaydi va ko'p eskicha uslublarga odamlar qotib o'rganib qolgan. Kitoblar hul holda ko'rilayotgani, hullik, namlik bilamiz, tiriklik ramzi. Bir narsa o'lsa quriydi chunki. Bu ilm tirik, yangi ilmlar degani, ya'ni. Tabiiyki, ummatni birlashtirish, bunaqangi butun ummatga boshliq xalifa bo'ladigan odam boshqa ko'p odamlar bilmaydigan ilmlarni bilish kerak u. Mana shuning uchun ham shu kitoblar hul holda ko'rilyapti. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oyoqlari ham hul bo'lib turganligi to'pig'larigacha, bu o'sha oyatda aytilgandek baqiya, eng oxir qolgan ilmlar bo'lar degani. Baqiya degani eng oxir qolgan ilmlar degani. To'piqqacha turganligi eng oxirgi ilmlar, ya'ni. Keyin bu kitoblar Abu Ubayda ibn Jarrohning kitoblari deganliklari bo'lsa, Abu Ubayda ibn Jarroh bilamiz, u kishi birinchi laqablari Aminu hazihil umma deyilgan, ummatning amini, eng ishonchli kishisi, ya'ni ummat omonati u kishiga topshirilgan. Ikkinchi u kishini mashhur qilgan narsa Shomda u kishi
Baytul Maqdisni fath qilganliklari. Bu ikkala narsa ham aytdik, mana shu qiyomatda navbat chiqadigan Mahdiy degan alomatlardan biri. Mahdiy ham bu ummatni amini bo'ladi va uni xalifaligi ham Shomda tiklanadi. Shuning uchun Abu Ubaydaniki bu kitoblar deyaptilar. Ya'ni Abu Ubayda mana shu Shomni fath qilgandek qaytadan bu Mahdiy ham Shomni fath qilishligiga ishora bo'ladi. Bu endi shunaqa deb tafsir qilsak. Aks holda bu hozirgi mana bu Abu Ubaydaga taalluqli bo'lishligi ham mumkin. O'zi ko'pchilik odamlarda shunaqa savollar ham paydo bo'lyapti, ayniqsa arab olamida kuzatilyapti. O'zimiznikilarda ham men ko'p ko'rdim. Shu Abu Ubayda qiyomatdan avval chiqadigan Mahdiymikan degan ko'p savollar paydo bo'lyapti odamlarda. Mumkin. Bundan vaqt o'tib bilinadi. Buni ehtimol shunaqa bo'lishligi ham mumkin. Qachon Mahdiy bilinadi? Unga bayat berilgandan keyin. Unga bayat berilganda ham bilinmaydi aslida. Unga bayat berilganlarga qarshi Shomdan askar jo'natilinadi. Keyin o'sha askarlarni yer yutadi Makka bilan Madina o'rtasida. Ana shundan keyin bu bayat berilgan odamni Mahdiyligi bilinadi. Ungacha hech kimni aytib bo'lmaydi, ya'ni Alloh alam.